Hiç hayırlı bormuysan. Nega bormas ekanman dede? Toshkentni qayerdaligini bilasan o'zi? Bilaman. 40 kecha yo 40 kunduzli yo'q. Xuddi 19-asr odamiga o'xshaysiz. Qancha kivening bo'lsa, Urganchda o'ynayver. Urganchda bizga teng keladigani qolmadi. Bizga Toshkent bas kemasi hech kim bas kela olmaydi. Men bormasam bo'lmaydi. Voy qiz, Urganchda o'qitib qo'yganingga shukr qil. Xo'va, o'qitib qo'yibsiz. Ikki qorovul, ikki yonimda. Nima qilarimni bilmay qoldim. Oning rahmatli tirik bo'lganda edi Rano. Vodiy sadosi radiosi to'lqinlarida Botir Zokirov ijodi namunalaridan bahramand bo'ling. Balandlatib qo'y. Dada. Shu qo'shiqni boshqacha tinglaysizmi? Hamma kunlarda eski qo'shiq. Yaxshi ko'raman. Hamma kunlarda harorano. Rano. Dada. Meni ismim shu qo'shiqdanmi? Şu koşuldan. Şu ölmeyen koşuldan kızı. Har kuni shu ahvol. Gün daftarını çıkaramam ben sana. Bu keçide yapında beni adamı tamam kılasanlar. Vay! Vay ölmesem! Vay mi öyle? Kulayanı koyma yaptı bu ne? Sen ölüp öldün ki. İtti kelin olmasan bu miydi dönge o şeydi. Hay Akman! Bu şirket alanıp yatmasan öylesin bu miydi mi? Oye! Ne mi ayı? İnternette ilan vergen ben. Sekin sekin namzatların arızasını korup çıkıp yapman. Amerika'dan 15'te, Avrupa'dan 17'te, Afrika'dan ise
Yana qo'ng'iroq mı? Hozir. Alo. Dilbar? Mama, kompyuterman. Yo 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 yo, uxlayotganim yo'q. Axir QN hayotim mazmuniga aylangan. Bo'ldi, boraman. Hozir yetib boraman, yaxshi. Bo'pti. Men aytadiganimni aytib bo'ldim. Qizim Toshkentga bormaydi. QN'ni butun mamlakat televizorda ko'radi-ya? Ko'rsa ko'raversin. Qizim bormaydi. Gap tamam. Bormaydimi? Ha. Bormaydi, ha? Mayli. Mayli bormasin. QN'ni yutqazib sharmanda bo'lib kelaylik. Toshkentga borib bir xorazmliklarni QN'da yutqazganini butun mamlakat ko'rib qo'ysin. Shunday xorazmliklar QN'da yutqazishibdi deb bizni masxara qilishsin. Siz ham uyingizda o'tiravering. Mazza qilib, bizni boshimiz yerga qarab turganini tomosha qilib. Agar shu qizim Rano borsa, yutamizmi? Albatta yutamiz. Albatta yutamiz. Yoniga 3-4 kishi qo'shib bersam bo'ladimi? Voy, nega bo'lmas ekan? 10 kishi qo'shib bersangiz ham mayli. 30 kishi qo'shib bersangiz ham mayli. Axir baqir chaqirib o'tiradigan muxlislar ham kerak-ku. Toshkentga borib kimga ham yalinamiz? Endi biz bir dali odam. Moskov bilan bellashaman desam, xizmatingizga tayyormiz, yoshlar. Bor ekansiz u. Bor ekansiz u. Rahmat. Alo. Alo. Eshitaman. Matlyu. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Nami? Yo'ldaman, ha, nima? Do'konga qilishyapti deysanmi? Uyga borib gaplashib qo'yaman. Kechga yaqin yetib boraman. Xo'p, bo'pti. Mayli. Masharib. Kelin bo'ladigan qizga Toshkentda nima bor? O'qishini o'qib yuraversin. Hali kelin qilmasdan turib dag'dag'ing olamimizdan deya Mahmud. Axir o'zing aytganding-ku, Toshkentga yubormayman deb ochna. Aytgan bo'lsam aytgan durman. Lekin rektorga so'z berib qo'ydim. Tushunding? Boradi. Mana o'g'ling Sadilla, bizni aligan u Sharpolvon, Rano Toshkentga bir ketishadi. Axir Sağ olun, ko'z quloq bo'lib yurgin. Agar Ra'noni boshidan bir tola soch to'kilsa, kallam bilan javob berasan. Tushundingmi? Xo'p. Yo toba. Qiziq gaplarni aytasan-da, do'stim. Senga bo'ysunmagan, bunga bo'ysunarmidim? Oladigan bo'lsa, bo'ysundirasan. Sharif. Polvon. Labbay og'a. Yaqachi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshitaman, xo'jayin. Sadilla. Oy. Bu ham sen bilan birga boradi. Bilib qo'y. Xo'p bo'ladi. Masharif, do'stim, bolani o'qishi bor axir. Toshkentda nima bor unga? Ey, juda kalta o'ylaysan-da Mahmud. Voy, seni o'g'ling meni o'g'lim emasmi? Meni qizim seni qizing emasmi? Seni qara-yu. To'g'ri-ku, ya, lekin Na, mana bu yangi tikoni kaliti Toshkentga haydab ketasan. Voy. Voy voy. Ochig'ini aytsam, mana shunaqangi martliklaringga bormanda oshna. Nomarddan judo bo'l, mart bilan xudo bo'l degan gaplarni behudaga aytmayman. Qani o'g'lim, kalitni oling-ku. Martlarga rahmat aytib Toshkentga yo'l oling. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Dada. Kechirasizlar. Bu ham men bilan boradimi? Ha. Sen bilan birga borad dedim-ku. A bu Tikoga sig'maydi-ku. Yashavor o'g'il, barakalla. Nega xomsan kompyuter? Axir sen hamma narsani bilasan. Ham
hammasi qo'lingdan keladi, kompyuter. Agar shu quvnoqlar va zikonlar tanlovidan yutib chiqsang, keyin meni tinch qo'yasan. Yo'q. Sen doim ishlab turishing kerak, kompyuter. Rahmat. Avval Kamolat nomidan faxriy yorliq topshirasan. Juda haqlisan, kompyuter. Keyin dasturini o'zgartirib, kimyochilarmi, fiziklarmi yoki tarixchilarni o'rtasida o'tkaziladigan tanlovga yuborman seni. Darsga kim kiradi? Sen shundoq ham hamma narsani bilasan, kompyuter. Ish qilib ishdan chiqib qolmasam bo'lgani. Qo'rqma, chiqmaysan. Menga qara. Menga qara, iltimos. Men seni taniyman. Senchi, meni taniyapsanmi? Men ham seni qayerdadir ko'rgandayman. Nega ko'zlaringdan ko'zlarimni ololmayapman? Shunaqa ham bo'ladimi? Faqat ketib qolma. Iltimos, ketib qolma. Toshkentni o'rtasida xuddi osmondan tushgandek turibsan. Seni qayerdan topaman? Qayoqqa ketyapsan? Ketma, iltimos. Menda ixtiyor yo'q. Ixtiyorim avtobusda qolgan. Kompyuter? Mashinani haydasang-chi? Senga nima bo'ldi? Voy, nima qilyapsan? Mashina ishlab turibdi-ku. Nima qilib turibsan? Quloqdan bitgani nima balo? Senga nima bo'ldi, kompyuter? Men mashina haydashni unutdim. Ketdi. Menga kirib ketib bo'pti, yur tezroq. Menga hajolamagi, xo'pmi? Yaxshi. Jayxonni sardoriga yo'l beringlar. Pocht, pocht, pocht. Voy! Voy! Ay! Ay! Voy! Kechirasiz. Men bilmasdan. Siz? Siz qayerdan paydo bo'ldingiz? Beri gelçi. Ey ey! Oy hukus! Nima dedingsen? Qo'y boring. Qo'y boring. Qo'y boring. Qani? Bo'pti, oldik. Xo'p. Tinchlik bo'lsin. Bloklarini buzib qo'ymadimi kompyuter? Yo'q. Kompyuter? Kompyuter. Kompyuter. Qiziq. Ketdi, yur. Qani og'alar? Yana bittadan. Endi akasi ishni tugataylik avval. Ha, buni ishga nima aloqasi bor? Oling. Mani do'rinda bir gumbillatib qolinglar, o'g'i. Oling. Yo, rahmat. Olavering. Rasman, aloqa. Jayxon, Jayxon. Endi og'alar, gap bunday. Bizni qiz chiqadi. Bor chiroqlarni o'sha yoqqa qaratib yoqasizlar. Yaxshi. Hamma bajaramiz. Azizlar, endi hozir men mana shu go'zal sahnaga komanda sardorlarini taklif qilsam. Guldiroz qarsagilar ostida Toshkent shahrining Turon komandasi sardori Akmal Sharif Xo'jayevni taklif qilaman. Xorazm viloyatining Jayxun komandasi sardori Rano Otajonova.
Barsa giyiler. Muhtaram tomoshabinlar. Oli. Tanlovimizning oliyog'a ko'ra endi navbat sardorlar bellashuviga. Yaxshi bo'lsin. Qadimgi o'zbek rasm rusumlaridan aytishu. Tushunarli-ya? Ana chiqdi. Tezroq qani u. Bosh qiz. O'g'il bu yerga keling. Qani? Bosh qizga qaratib yo'qing. To'g'rilar. Tayyorlan. Boshla. Yo'qing. Hey, kallalarım, stop kıl! Hası, oğuzum hamasını doğulayım ben, oğlum ben. Doğru! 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 Oy! Ay, ay! Oy! Kim bu? Ben. Sezudum ha! Şimdi tamam mı? Durun ki! Kim var? Men. Kimsiz? Yoruroqqa chiqing. Oy, kompyuter. Yer ustida ham, ostida ham menga duch kelganingiz kelgan ekanda. Hech qayer zilat yemadimi? Yo'q, shekilli. Qo'lingizni bering. Men sizni yorug' dunyolarga o'zim olib chiqaman. Hurmatli tomoshabinlar. Hurmatli tomoshabinlar. Texnik nosozliklar uchun sizlardan uzr so'raymiz. Mana sardorlarimiz ham topildi. Shunday qilib, navbat sardorlar bellashuviga. Marhamat. Yeah.
Shoshmang, Rano. Rano. Voy, qaramaysizmi? Bormaysanmi? Rano. Haligi siz menga yoqib qoldingiz. To'xtang. Men sizni qayerdan topaman? Xorazmdan. Eşin aç. Polvon. Kompyuter. Nega indamasdan chiqib ketding? Yaxshi ko'rib qoldim. Dunyo nima? Yo'q. Dunyodan ham azroq narsani. Эх, компьютер. Ого, қараң қандай балық. Қовыр! Я қоурып кеп алуар. Хоп болады. Махмуд. Хоу. Абу. Qo'yi qachon qilamiz? Nima? Uylanmoqchimisan? Nima? Uylanmoqchimisan deyman. O'qimagan. Ha men Sadilla bilan Rano to'yini aytayapman. Ha endi bolalarni to'yi sen aytgan kuni bo'ladi-da. Unda avgust oyida qilish kerak. Avgust desak avgustda. Pishiqchilik payti. Bu yaqin atrofda Jabbor hofizga teng keladigani yo'g'a. A, ey. Ha, ey. O'zing yaxshi odamsan u. Ashulani farqiga bormaysan. San'atni tushunmaysan, jo'ra. Mana. Murod baxshini qara. Bay, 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 bay. Qo'shiqda faqat sizlar shu biz tushunmaydigan bo'lib qoldik. Yo'qol. Yo'qol. Qizg'ay ekansan u. Qayoqqa yo'qolaman? To'rt tomonim suv bo'lsa, nima men baliqmanmi senga? Yo'qola. Nabiya qara. Qo'l o'rin sen hayda. Tur yo'qol. Sen bo'ldi o'zing. Ana u hofizingni ham o'zing bilan birga ol. Aslan yo'q bilan endi jo'ra. Ya tez, tushunib. Tushunaman, tushunaman. Qoling endi. Baqirma. Mana tushunaman. Keyin o'rgildim. Taxin eng yaqin oshnammish ha. Hey, ha. Dastingdan. Mahmud og'ani rosa babladingiz-da, hojaya. Haydar. Tavba qildik maşarım. Hoş, kim zor eken? Jabbor hofizga gap yo'q. Ha, shunday bo'lsin. Jabbor hofizga gap bo'lishi mumkin emas. Sal bo'lmasa. Qorroling og'a. Kimsa siz Oralda qolib ketishimizga sal qoldi-ya. Kela qoling. Buning ko'chadan beri kelmay qoldi. Uylantirmasa bo'lmaydiganga o'xshaydi. Men ham shuni aytyapman-da, uylansin. Uylanaman. Voy, xayriyat-e. Rostammi? Tinchlik bo'l. Bir yildan beri gapga kirmasding. Ha. Hazilmi, chiniymi? Hazili yo'q, rostdan uylanaman. Voy. Unda aytchi, kimni qizi? Qaysi mahallada? Mahallasini bilmayman-u, lekin Toshkentdan emas. Nima? Amerikadanmi? Hoy bola, bilib qo'y. Tirik ekanman. Qishloqdan qiz olmayman. Ha, tushundingmi? Nima shaharda qiz qurib qoldimi? Agar meni ona desang, namuncha valdirisan, ha, namuncha valdirisan.
Kim ekan o kız? Xorazmdan. Xorazmdan? Bekor aytibsan. Men kelin qilsam, faqat Toshkentdan kelin qilaman. E og'zingga qarab gapir. Namuncha osmasan, ha? May qara o'g'lim. E uylanmaysan. Dilbarni qara, qanaqa yaxshi qiz. Oy, har safar Dilbar deysiz. Dilbar meni kursdoshim, do'stim. Nega tushunmaysiz? Nima qildi? Juda yaxshi. Uni qanaqa oiladanligini bilasanmi o'zi, ha? Onasini qanaqa ishda ishlashini bilasanmi? Dadasi katta biznesmen. Akalari soliqda, boshxonada ishlaydi. Hamma qarindosh urug'lari qozo-qozola. Ho, bo'ldi qilvaysaqi. O'g'ling bilan gaplashgani qo'yasanmi yo'qmi? Ha, men o'lganimdan keyin bemalol massa qilib gaplashaverasizlar. Uf. Yana boshladi. Har narsani janjalga aylantiraverasizlar-ya, dada? Yo. Manda nima? Xorazmdan uylanaman degan san? Xorazmlik qizi yuragidan sevib qolgan san? Men pircho. A o'g'lim. Uylan, uylan dedinglar. Uylanaman dedim. Manda nima ayb? Uf. Hamma vaqt ayb menda. Menga qara o'g'lim. Sen onayını hafa kılma. Oşa Xorazm'ı yine koy. Yok. Oy. O bir mesele kanakı uylanırsan. He? Uylanır ama. Ahmak. Kız mı görünme? Yok ol. Dadasız. Gapır. Gapır gapır. İçinde kop gitmesin. Ayımı çizgen çizgiden çıkamaydıgen boşan adamsız. Kaytar. Neme dedin? Ben kim ben? Bu şey mi? Hem uşa sana. Vay. Vay. Hey. Vay ölmesem. Vay. Ben or dize dede. Oğlum. O dize oğlu zor dize. Biz yelke bu çoru korsun. Nege orasız? Nege bola ne orasız? Biz sizi sağınıp kütüp otursak yok. Siz kelip ağa balanı hapa kılıp orasız. Siz de uzun. Çölü bir yabalarda yürü unut. Bahriyiz taş mı gitti? Ya var yenge. Akmal. Akmal. Tohtan Xurshid. Ha, ketinchlikmi? Akmalni ko'rmadingizmi? Yo'q. Nima bo'ldi? Hech narsa. Ha, ertalab ko'rdim. Rahmat. Soat nechida? 2-3lar atrofida. Ha, bola ya, bola ya. Qidirmagan joyim qolmadi, qayoqda yuribsan? Qayoqda bo'lsang ham ke, o'g'lim. Odamni yuragini qon qovording-ku. Mendan o'tgan bo'lsa kechir, o'g'lim. Sen urgan qo'llarim sinsin. Mendan o'tgan bo'lsa kechir, o'g'lim. Kechir. Kechirdim, dada. Tush pastga. Faqat o'sha xorazmlik qizdan boshqasiga uylanmayman. Tush dedim. Bo'pti, roziman. Rozisiz-a? Yaxshi, hozir. Bola qo. Qo'yamiz. Sekir, ada, sekir, tortmay, tortmay. Rostdan uylanmoqchimisan? Ha. Nega Xorazmdan? Bilmayman. Dada. Bilasizmi, u juda ham uni yaxshi ko'raman. Ko'rmagansiz-da, dada? Ha, ko'rsa. U ketdi. Endi Xorazmga borish kerak. Xo'p, boramiz o'g'lim. Nima, Xorazm deganing qochib ketibdimi? Oyimga nima deymiz? U yog'ini menga qo'yib ber. Yaşang dada, zorsiz da. Beş taşay. Yana o'g'lingizga gaplarga rozi bo'ldingizmi? Maklub. Sana. Onayni o'zisan. Onamni gapirmang. Meni onam jannati. Ha? Sani onang jannati.
Lekin singlingning hayotini do'zax qilib ketdi. Bechora singling Ranoga qarasang, odamning yuragi ezilib ketadi. Ey! Bilib qo'ying. Xorazmlik qizni olib bermayman dedimmi? Olib bermayman. O'lvormaysanmi? O'lvormaysanmi? Ha dada, ichkari issiqlik qildimi? Ichkari do'zax. Nechi bo'lishingiz kerak dedi. O'g'lim, nechi bo'lganimda ham aqiya kelib singirardim-da. Dada, baribir oyimni yaxshi ko'rasiz-a? Hamma injiqliklarimni ko'targandan keyin oyimni yaxshi ko'rmasdan qo'shnimizni olaparini yaxshi ko'radi. Oying ajoyibda. Noyob. Xudoyim ey. Bormanglar desam ham baribir ketishdi ya. Uf. Baxtiyo. Voy. Oyjon. Mana qolam keldilar. Assalomu alaykum. Assalom. Shunaqa sog'inib ketdim seni. Xolajon, akamlarchi xorazmlik qizni yaxshi ko'rib qoptilar. O'shanga uylanmoqchilar. Rostdan ha? Ha, dada kuyovlari bugun Xorazm ketishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bormisan? Bundoq xabar olayam demaysan. Tinchmi? Tinch. Opang o'lib qolsa ham ishing bo'lmaydi. O'zi nima gap? Qo'ng'iroq qilibsiz, men yo'q edim-da. Ha, mani ishim tushsa hech kim topilmaydi. Ha? Sen nimaga turibsan? A? Shpion? Hamma gapni yetkizdingmi? Men shpion emasman, James Bondman. Bor, uyga kir. Bor. Rano. Oh. Ha? Kechirasiz dada. Yaxshi ko'rmay qolsam majbur. Uyqusirab qopman. Seni Buxorodagi kuchliroq donalarga o'qitib yormasam, bu kechda tentak bo'lib qolasan. O'zing tut. Yaramas. O'g'il bola degani bunaqa bo'lmaydi. Sal narsaga Rano. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shunaqa ham bo'ladimi? Assalomu alaykum. Qanday yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Assalomu alaykum. Bu mening o'g'lim. Urganchga ketayotgan. Sal ko'zi kecha ajrilgan bo'lib qoldi. Shunga bir dam solib qo'ysiz. Xo'p bo'ladi. Devochki, nachilik. Tezroq. Qani mana, mana. Ey barobinon kimsayanda? Mana senga qizlar. Men shogirdlarim. Ilabat
manga qara. Yana shuncha yo'l bosib Xorazmga boramizmi? Shu qizlardan bittasini tanlasak bo'lmaydimi o'g'lim? O Majnun. Ha bularga qara. Dada uylansam faqat Xorazmdan uylanaman. Ey yaramas. Oldimga tur. 100. 500 kilometr yana sen bilan. Hoy bola. Qachongacha teshikka qaraysan ha? Dag'lama uy, tayyor mashin. Munchalaysan. O'zi yoqtirmasa nima qiling? Hoymay qara. Parkka bor. Muzqaymoq yedir. Halinchakni uchir. Ah, halinchagi bilan muzqaymoqni uyda bo'lsa nima qiling? Qanaqa bolasan ha? Erkakmisan sen o'zi? Qani tur. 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 Hop. Hop. Ayya shu. Jin nimasa? Nima bo'ldi senga? Hech narsa. Sen menga yoqib qolding. Xo'p desang, uylanaman. Sadilla, bor uyinga. Uyat bo'ladi. Baribir men seni yaxshi ko'rmayman, bor. Jo'nal. Voy topgan gapini qara. Hey, hey. Boringa. Qayta orqangga. Voy toba, bitta qizni eplomadi ya. Hozir ko'radiganingni ko'rasan mandan lapashang. Qay, aytunga. Ko'rana. Men senga baribir uylanaman. Bilib qo'ygin, xo'pmi? Ko'ramas qani. Hay bola. Bu yoqda stress, u yoqda. Men nima qilay? Qaytdim senga. Hay, ish hali pishgani yo'q. Pishmasin mayli. Qaytdim bola. Olinga. Ay! Hay! Hozir ko'rasan menda. Ay, ay. Senga aytaman. Jiqqilaman qo'yib. Qaytib orqangga. Pulim ko'pmi? Ha, ko'p. Ey! Qaytdingmi? O'limga qolar, qo'ting. Mendan ko'r bola. Oy, ay. Aytdim senga. Ay. Bor orqangga qaytdim. Hey bola. Xush kelibsan. Xush vaqt bo'ling. Qaysar pochchang Xorazmga ketdilar. Xorazmga? Ha. U qiz Xorazmni qayerdan ekan? Sani Xivena. Meni Xivam qoptimi? Meni Xivam vayron bo'lgan. O'sha yigitni hali ham unuta olmaysan-a, Rana? Agar unga tekkaningda-chi? Hozir Xivada tuproq kechib, jazirama issiqda yonib, kuyib yurar eding. Xudoga shukr qil, singlim. Shukr qilyapman-ku. Shukr, opa. Eringdan ham o'sha xorazmligingdan ko'ngil uzolmaganingdan mana ajrab o'tiribsan. Ha, farzand bo'lmagach nima qidaysiz? Ha, ko'ngil bo'lmagandan keyin hech balo bo'lmaydi-da. Xafa bo'lmagin o'zingim. Seni shu ahvolga tushishiga o'sha yigit sababchi. Hammasi xom xayol, yondim, kuydimlar. Opajon. Agar o'sha qiz yaxshi bo'lsa,
Xo'p deya qoling. Iltimos. Voy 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 voy. Voy toba. Ha. Sana o'zi beganadan battar ekansan. Sen oturup dur. Daha az süresin. Otamur otağa. Uyda mısınız? İyi şükür. Assalamu aleyküm ağa. Berdan mısınız? Yakşırsınız mı? Uz yakşırsınız. Otamur otağa. Şaş durun ben. Tez bölün. Ne demek? Amal değil mi? Bir cahaya bağırıp gelişimiz. Bölün bölün. Hop deyin. Yo yo yo. Vakt yok. Bölün bölün. Şaş yapın. Kiyin kiyin. Tez de kiyin çıkın. Sharifjon xayollab qoldilar, tinchlikmikin? Ish ko'pda. Unga ham osonmas, tunikun daradan beri kelmaydi. To'g'ri. O'zi ham juda. Yaxshi o'tirsam, choylab olma. Bolaligida shunaqa. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimiz. Uylarimga g'azaldir men uchun. Anchaning asaldir. Oylano, ey, yaxshiligingizdir. Kızım, Rana. Dede. İşkilip. Shunchalik og'ir mehnatiga yarasha masharifni ham omadini bersin iloyim. Ha, aytganingiz kelsin. To'g'ri aytasiz. Baxtli bo'l iloyim. Dadajon, keldingizmi? Rano qizim, tug'ilgan kuning bilan chin yurakdan tabriklayman. Rahmat, dada. Mana bu arzimas sovg'ani qabul qilasan. Shaxsan Sarvar akangni o'zi chizgan. Rahmat, dadajon. Katta rahmat. Og'abek, boshga. Sending güzel gelse gelir bir gelen gelse gelir bir gelen şiir gazel gelse gelir bir gelen gelse gelir bir gelen olamda sana teng yok okşaşkan tapılmaz olamda sana teng yok okşaşkan tapılmaz leblerle asal gelse gelir bir gelen gelse gelir bir gelen leblerle asal gelse gelir bir gelir. Masharifjon, ochig'ini aytsam, faqat qizingizni tug'ilgan kuni bilan muborakbod etish uchun xonadoningizga tashrif buyurganim yo'q. Ranoxon albatta iste'dodli, zukko, bilimdon qiz. Mana kuni kecha Toshkentda bo'lib o'tgan quvnoqlar va zukkolar tanlovida ham Ranoxon tufayli g'alaba qozondi. Shuning uchun biz ham qizingizga bir kutilmagan sovg'a tayyorlab qo'ydik. Xudo xohlasa, Ranoxon o'qishini Amerikada davom ettiradigan bo'ldi. Qisqasi hujjatlarni tayyorlab Toshkentga jo'natib yubordik. Sizga katta rahmat, Masharifjon. Salomat bo'ling. Juda yaxshi bo'ldi. Iloyim, tabriklaymiz. Sizdek otalar yurtimizda ko'paysin. Omadingizni bersin. Yana bir bor tabriklaymiz. Masharifjon, qizimiz Amerikaga ketadigan bo'lsa, to'y nima bo'ladi? Ey, yuzingga nima qildi? Menimi? Nima qildi? Ko'karib yotibdi-ku. Ah, haligi. Kurashda orttirgan bu jarohatini. Qanaqa kurash? Tovuqlar bilan kurashib, tovuq polvon bo'lganda bu yigit. Ha? Hozirgi kelganlar ko'proq. Qani, dasturxonga marhamat qilinglar.
Kaysa biri? Ana ana karab durup duyman ya. Görünüş yaman nasıl o? Başarı boy. Bizden yol sorayım. Yaxshi, yo'l bo'lsin. Meni qalin oshnam Shuhrat Xo'ja. Toshkentlik. Assalomu alaykum. Va alaykum. Shuhrat Xo'ja o'g'li Akmalni olib, siz bilan tanishib ketmoqqa ketdi. Nafsilamirini aytganda, Akmaljon qizingiz bilan Toshkentda tanishgan ekan. Shuning uchun Basharov boy mehmonlarni aytib buyurmaysiz. Juda yaxshi. Qani, ichkariga kiraylik. Haligi yaxshi shu yerda gaplashganimiz yo'q. Yo'q, qani, ichkariga, ichkariga. Yuring. Shuhrat aka, men shu yerda bo'lib tura qolaman. Siz bemalol. Marhamat. Rahmat, Basharov boy. Bu yigitni polvon bolalarni oldiga olib chiq. Hop. Qani? Lekin bilib qo'y, Ranon mendan torta olmaysan. Ha, e. Qilo, jahlimni chiqarib yubormasang, yo. Shar polvon, labay xo'jayin. Mehmonlarni kuzatib qo'y. İzzetliği bitti. Ho bolada. Oke. Ana çıkayla. Hav. Aldım yetiş. Ayıp mandamaz. Adı anı ozı boşladık o. Adam şarman takıldın. Ahmak. Yaşlı yıkıgen de. Tezir o. O bala. Ha? Ha? Bir haber. Ha iç çıkarıyor ki. Bir. Ot. Ana. Ot dedim senge. Hazır. Yaramaz. Başarıp boy. Yaxshi odam ekan otam. Juda xotin toy. Lekin qizini Toshkentga berdi. Buni ustiga azroq janjalga tushib qolganimiz yaxshi ish bo'lmadi. To'g'ri aytdingiz. Yolg'iz qizini uzoqda bermasa kerak. Endi o'g'lim Toshkentga ketaverganimiz ma'qul. Sizlar ketsanglar ketaveringlar, men qolaman. Ra'nosiz hech qayerga ketmayman. Sen qanaqa bolasan-a? Qanaqa bolasan? Nimalar bo'layotganini bilyapsanmi? Yev qizini Toshkentga bermaydi. Bermaydi. Bermasa? To'xta, to'xta. Qochib ketaman. Qayerga ketyapsan? Bola biroz so'ysin. Hozir befoyda. Mayli, bir ikki kun menikida yursin. Keyin o'zim samolyotga kuzatib qo'yaman.
Bo'pti o'g'lim. Urginchda qolamiz. Moshinaga chiq. Rano. Hozir ketyapman. Assalomu alaykum dada. Gapim eshit. Seni Sadillaga turmushga beraman. Avgustda to'ylaring bo'ladi. Toshkentlikda ko'ning bormi? Sizni tashlab qayoqqa boraman dada? Qalbimni olovlatdi Rano, xumor ko'zlar shahlo Rano, xumor ko'zlar shahlo Rano. Bilasanmi oğlum? Uch ikki. Yigit kishi ikki narsada yanglishmasligi lozim. Nima ekan u, dada? Birinchisi kasb tanlashda. Ha. Tasha. Qayerdasan, Rano? Qayerdasan? Seni ko'rgim kelyapti. Shu qadar sog'indimki. Sezib turibman. Shu xonadasan. Nega indamaysan? Iltimos, hech bo'lmasa derazangni ochgin, Rano. Alo, eshitaman. Kim bu? Dilbar? Ha, men. Rahmat, yaxshi. O'zing qalaysan? Yo'q, zerikayotganim yo'q. Ajoyib qissada, Dilbar. Haqiqiy kamolotchisan. Menmi? Hali ham Xorazmdaman. Mayli, Toshkentga boray, o'shanda gaplashamiz. Ikkilar. Ha, bemalol xo'jalar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Toshkentlik yigit bizni qizimizni o'g'irlab, olib qochib ketmoqchi. Namuncha vahima qilasan? Nima bala? İçinde muzin var mı? Men dadası bilen gaplaşken ben. Vahim akma. Kız bizdiki. Yürü. Hazır. İkincisi dede, ikincisi. İkincisi... Taşın taşa. Alo? Maşarip ağa? Assalamu aleyküm. Bu men Şükürcan ben. Kayırdasız ha? Dalada mı diz? Yo, dinçli yani o Taşkenli yigit. Uyingizni atrofida aylanib yuribdi. Oralaşıp ha? Yo'q, ehtiyot bo'ling demoqchi edim-da. Ha, xo'p, yaxshi. Qo'ya. O'rildim sendan. Kirish kerak. Hey, bekorchi xo'jalar. Ikkinchisini endi aytaman, o'g'lim.
xotin tanlashda yanglishma. Polvon. Labbay og'a. Sal qo'rqitib Toshkentga jo'natdim. Xo'p bo'ladi. Iltimos yigitlar, faqat bu yerda emas. Sen de nima deb so'kganding? O kız deb. Hozir shu gaping uchun javob berasan, tushundingmi? Sekir qilishma. Hozir. Menga qaragi, xotirama qolma hozir. Uy. To'xta, qayoqqa? To'xta, to'xta, quma uni, ketsa. Mayli ketaversin. Tushib ketishida. Topma doğru Toshkentga yetib oladi, nima dedinglar? Hey Akmal! Qayt! Qizillashding Akmal! Qayt! Qochib ketdi, topa olmadi. Muqimga ketgan odam adashib harom oladi. Va alaykum assalom. Uzr qizim, bugun tunda Akmaljon uyiga kelgani yo'q. Shundan xavotir olib, seni yoningga kelgandim. Mabodo senga qayerga borishini aytmaganmidi? Yo'q. Kecha bir ko'rganday bo'lgandim, keyin ko'rmadim. Uzr. Agar xabar topsang yoki ko'rib qolsang, meni uyimga qo'ng'iroq qilarsan. Har holda begona joy, adashib netib yurmasin deyman. Xo'p, xo'p, qo'ng'iroq qilaman. Mayli, yaxshi boring. Rahmat qizim. Akmal qayerda? Akmalmi? O'sha yerda. Qayerda? Hamma boradigan joyda. Och eshikni. Sadulla, eshikni och. Dada. Dada jon. Tinchlikmi? Qo'rqib ketyapman. Nega? Akmal yo'q, dada.
Rana? Akmal yok. Oy, başım aylanıp gitti. Rana. Oy, başını boğa. Başım. Başını boğa. Akmal. Oy, ne mi buldu? Tinçliği mi? Bilmiyorum. Rana. Akmal. Rana. Su, hop gelin. Su. Hazır. Rana. Başım aylanıp yaptı. Ne mi buldu yaptı uzun? Ne mi buldu yaptı? Yaramaz. Hozir borib sadlarni go'shinayman. Nima? Voy, qo'rqib qoldim. Sadlarni nimaga aralashtiryapsiz? Ha, o'shada Akmalni yo'qligini Ranoga aytgan. Iye. Akmal qayerda ekan? Toshkent ketgandir. Voy, yo'da, Masharib aga. Qumga qochib ketdi-ku. Qumga? Polvon. Polvon. Kechir baqildilaring. Salgina qo'rqitib Toshkentga jo'natib olaring demaganmidim? Oy, qumga qochgan bo'lsa, nima qilib yuribsizlar, ahmoq? Yigitlar olimizdan bechalami? Ey, yapbilah. Ajab bo'pti, xo'p bo'pti. Ajab bo'pti, xo'p bo'pti. Hamma joyni axtardik, hech qayerda topolmadik. 3 kundan beri qidiramiz. Kim biladi deysiz, qayerga ketganini hech kim bilmaydi. Hoziroq Suraxo'ja bilan yetib kelinglar. Ha, tez yetib kelmasanglar bo'lmaydi. Nimaga yo'qoladi? Menga qara, o'zing tutib ol, yig'lama matku. Qo'lga ol o'zingni. Bunday qilasan. Yig'ishtirganda hozir kech qilsam aytadigan urg'izga chiqib olasan. O'sha yerda Otamurod uyida uchrashamiz, tushunarlimi? Tushundingmi? Men 6 soatga yetib boraman. Men Buxorodaman. Ha, Buxorodaman. Xudo xolisa o'g'limizni topamiz, Matlu. Akmal! Qayerdasan? Akmal! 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 Qayerda bo'lsa ham, tirik bo'lsa bo'lgani Otamurod og'a. Yaxshi niyat qiling, do'stim. Akmal! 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 Shukrat hoja. Va o'g'lim, ha, o'g'lim, ha. Qo'y. Qayg'uravermang. Albatta topiladi. Hammasiga siz aytdingiz. Men bunaqa bo'lishini bilmagandim. Aytganimizda yaningizda bunaqa ishlar bo'lmasdi. Aytmayinga. Sizim, yig'ma beri. Mani katta o'g'lim bo'ladi u. Suqrot xo'ja topiladi. Ha, topiladi. Singlim, yig'lamang endi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yig'lamang. Ye! Ana, pasta. Qaraylar, pasta. Ora. Ana, pasta. Ana, qaraylar, to'xtatib oling. Akmal, oğlum. Oğlum. Voy, bola canım. Voy, bola canım, ey. Voy, canım, bola. Dur, dur, kal, bola. Kere, ne bana kalayım? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan qizim? Yaxshiman dada. O'zingiz yaxshi keldingiz. Doktor keldimi? Keldi. Menga qara qizim. Sen kecha meni bunaqa qo'rqitma, tushundingmi? Xo'p, bo'ladi.
Mayli, men kirib biroz dam olay. Dada. Ha. Topildi. Tirik ekan. Lekin aytganimdek to'y avgustda. Qizim, shu toshkentlik yigitga aytgin ketsin. Menga sensiz dunyo qorong'u. Sensiz qiynalaman, qizim. Qiynalaman. Men ham sizni tashlab ketmayman. Hech qayerga ketmayman sizsiz. Sizni tashlab ketmayman, dada. Dadajon. Qachongacha sani deb ona ikkimiz xor bo'lishimiz kerak, ha? Bunga qarab o'tiramizmi dadasi? Shu bugunoq ketamiz. Nega indamaysan? Bunga qara. Indamay o'tirishni qara. Biror narsa desang-chi, bolam? Keta olmayman. Ana. Jigar bag'rimiz ezilib, qon bo'lsa ham buni topagan gapi bitta. Keta olmayman. Axir otasini bambit qilib qizini senga olib berolmayman-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Baraka top qizim. Rahmat. Nima uylanaman desang, Xorazmlik boshqa qizlar Amudoraga oqib ketganmi, a? Mana Guljamolni qara. Voy paraylarda choyni olib kirganini qara, o'g'lim. Agar xolasang, bu ham Xorazmlik. Ha? Shunga uylanib qo'ya qol. To'ppa to'g'ri. Mayli, ketamiz. Faqat Ra'noni yana bir marta ko'ray. Xo'p. Keyin ketamizmi, o'g'lim? Ketamiz. O'zim o'rgilay. O'zim o'rgilay sendan. Salom. Yaxshimisiz? Kompyuter xona 2-chi qavatda. 2-chida? Ha. Rahmat. Anvar, mana bu so'zni tushunmadim. Kompyuter xotirasida bor. Xo'p, rahmat. Arzimaydi. Hali ham ketmadingizmi? Keta olmayapman. Endi nima qilmoqchisiz? Men sizni sevaman. Nega jimsiz? Avgustda to'yim bo'ladi. Keling. Alvido, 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 alvido. Ketar bo'lding, qayta olmayin, qaytmayin. Qalbing mumkin, ayta olmayin, aytmayin. Dilim chorlar bo'lsa ham kinetayin. Ketar bo'lsang, boqmay ket yor ortingga. Parvo qilma ko'zlarimning yoshiga. Yolg'iz endi suyangim bardoshimga. Ketar bo'lsang, boqmay ket yor ortingga. Ko'zlaringdan suratimni tilib ket. Ko'ksingdagi taqqan gulim yulib ket. Xayollaring tilka-tilka qilib ket. Ketar bo'lsang, boqmay ket. خدا
Xudoga shukr Otamurod aka. O'g'limizni ham topdik. Sizlar ham ko'p aziyat chektingiz. Rahmat azizlar. Nima deysiz, og'a? Yana bir bor sovchilikka borib ko'rsaymikin? Maqtov nima deysan? Mayli. Chunki voqeadan keyin Mashar boyam qayishib qolar. Shuni aytaman. Yuragini tashlab ketma kerakmas. So'zlab ko'nglim g'ashlab ketma kerakmas. Sen ham ko'zing yoshlab ketma kerakmas. Ketar bo'lsang boqmay ket yor ortinga. Kipriklarim muhabbatga dor bo'lar. Aytgim seni mendek sevgan yor bo'lar. Ikkimizga bitta dunyo tor bo'lar. Ketar bo'lsang boqmay ket yor ortinga. Ko'zlaringdan suratimni tilib ket. Ko'ksingdagi taqqan gulim yulib ket. Xayollaring tilka tilka qilib ket. Ketar bo'lsang boqmay ket. Ko'zlaringdan suratimni tilib ket. Ko'ksingdagi taqqan gulim yulib ket. Xayollaring tilka tilka qilib ket. Ketar bo'lsang. Assalomu alaykum. Ketdik. Qayoqqa o'g'lim? Toshkentga oyijon, Toshkentga ketamiz. Deydimisan? Ha, biz hozir sovchilikka boramiz deb o'tiribmiz. Ha? Ahmad, o'g'lim. Sen ko'p qizishma. Men uylanmayman Xorazmda. Menga qara, beqara. Nima? Biz senga o'nchoqmizmi? Ha? Ketmasangiz o'zim ham ketaveraman. Voy to'g'ri. To'xta, o, to'xta. Alo. Alo. Akmal. Rana nimasi bo'lmay qoldi? Qayerda bo'lsangiz, tezroq yetib keling, iltimos. Masharif akani o'zlari iltimos qilyaptilar, tezroq yetib keling. Masharif boyaga ayting. Sadirlan chaqirsin. Nima gap, o'g'lim? Nima? Qaytaylikmi? Haydang, dada. O, menga qara. Nimalar deyotganingni bilasanmi? Dada, haydang. Qaytish yo'q. Hay. Dadasi, namuncha shapayasiz. O'g'limiz rozi bo'lganda, tezroq Toshkentimizga yetib ola qolaylik. Haydang. Ablaq bola bo'lsa.
Hoş. İyi, keçiresiz. Çık olayım, çık olayım. Korkmayın, krizis öttü. Uzadı bu boyun eken. Yüreği, yüreği kuruç eken. Medisini tülede nevroz değildi. Haligi... Yaşlar, yaşlar. Goya bütün dünyanın taşvişi şu yaşları başladı. Ha bu mesela şu yaşta yürek nimeden sıkılışı mümkün. Siz taşviş tortma. Üyde davalesiyen böyle yürek. Uzun nabbatçı hemşire yuvarı. Ho. Tavarap durun. Xudoga bir yoqmagan ishim bor ekan. Bu nima ko'rgulik? Sizda ayb yo'q. Ayb menda. Ayb menda, dada. Senda nima ayb? Hayot ko'nikish ekanligini bilmadim. O'ynab kulib ketaveraman deb o'ylabman. Unday gapirma. Yaşasam diye yapma. Min yaşta kırken deyim adada. Dada. Men roziman. Men roziman. Avgustda to'yni boshlayvering. Sen tinglay gap. Og'ir gap aytgan bo'lsam uzr, shodagi. Gap yo'q ekan. Hayotim mazmuni shu yakka yagona qizim. Meni ikkita o'g'lim bor. Sizni qizingiz o'z qizimdek yaxshi ko'rib qoldi. Lekin tengi chiqsa tekin ber degan gap bor. Yaka yagona qizim desam tushunmaysiz-a. Uzoqqa berib yuborsam mana bu koshonalar hammasi gursonga aylanadi-ku. Demak hech ilojingiz yo'q-da. Yo'q. To'g'ri qilasiz. Meni ham bitta qizim bo'lganda uzoqqa bermasdim. Bu uylariz dosa hashamatli nima ish qilasiz? Yerlarim bor, ozgina. Qancha?
1000 gektar. 1000 gektar. Sizlik kança? 600. Kupa geldi. Oy. Sizem ağır buldunuz. Bunu demeyin Rana. Akmal. Hiç kısı yok. Urunmayın fakat. Ben bir pasta karıp kaldım. Şu payet geçe. Takdirimle uzun yaratamandı boylardım. Endese kısmatımla boşkalar yerde etken sezip kaldım. Rana. Siz Toshkentga ketavering. Rana. Mendan xafa bo'lmang. Men anavi qo'shnimizni o'g'liga tegishga rozilik berdim. Avgustda to'y. Faqat meni qarg'amang. Men sizni sevaman, Rana. Men ham. Men bunga ishonmayman. Lekin boyagi gaplaringiz. Men bunga ishonmayman. Men. Endi boring. Yaxshi edi oling. Men bunga ishonmayman.
o'sha yoqdan kelin olmaganimga xudoga shukrlar qilaman. O'g'lim ketdi dedi, kelaverdik. Buni ustiga qiz xasta chiqdi. Yo'g'e? Otasini o'zi Toshkentda o'qigan bo'lsa ham hech gapga tushunmaydi. Ayoli bilan gaplashay desam, u ham olamdan o'tgan ekan. Akmal juda xafa. Dunyo ko'ziga qorong'i bo'lib ketyapti. Bolam bechoraga rahmim kelyapti. Agar o'sha qizni otasi rozi bo'lganda edi, bag'ri toshlik qilmasdan. Men ham mayli, xo'p degan bo'lar edim. Hamma hallamizda bittasi geldi, ketdi deb yursa, osmon uzilib yerga tushmasdi. Bolam o'zini yiyapti. Nima qilishimni bilmayman. Opa, o'sha odammi? Ismi nima ekan? Ismda yo'q. Masharibmi deyey? Mama Sharibmi deyey? Otajonov emasmi? Ha, shunaqa? Sen qayerdan bilasan? Nega bilmay? Opajon, axir bu o'sha kishi-ku. Voy. Shuning uchun Toshkentga qiz bermayotgan ekanda. Opa, u biram yaxshi odamki. Biz uni baxtsiz qildik. Rana, Rana jonim. Voy. Ha, opa. Voy o'lmasam. Nima bo'ldi? Voy, mangina o'lay. O'sha otajonni pini qizini oti Rano. Rano? Voy. Ha. Rostam. Bo'lmasam-chi. Atrofida bo'lib parvona Seni daryo bo'lib olib ketar Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar Hatto tushlarimda bo'lasan paydo Tinch qo'ymaysan hatto kechalar Seni daryo bo'lib olib ketar Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar Hatto tushlarida bo'lasan paydo Tinch qo'ymaysan hatto kechalar Nobud qilmaydi o'zingni Seni daryo bo'lib olib ketar Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar Hatto tushlarimda bo'lasan paydo Tinch qo'ymaysan hatto kechalar Seni daryo bo'lib olib ketar Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar Hatto tushlarida bo'lasan paydo Tinch qo'ymaysan hatto kechalar Kulfatlarga etding muftalo Butun vujudini egarlagan dard Endi davosini topolmas aslo Buncha beshafqatsan aytgin beshafqat Seni daryo bo'lib olib ketar
yuzingdan to'kilgan ko'z yoshlar. Hatto tushlarimda bo'lasan paydo. Tinch qo'ymaysan hatto kechalar. Seni daryo bo'lib olib ketar. Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar. Hatto tushlarida bo'lasan paydo. Tinch qo'ymaysan hatto kechalar. Ashula aytib yurasizmi? Aql o'rgatmagan bitta san qoluvding. Alo. Alo, Dilbar? Sanmisan? Qayerdaman? Dadam mashinalarini tomidaman. Ha, yulduz sana o'tiribman. Yo, bugun bora olmayman, Dilbar. Hal yulduzdan sana bulgurganim yo'q. Bo'pti, xo'p. Aka? Oxirgi maslahatim bersam bo'ladimi? Gapir. Xullas aka. Butun vaziyatni o'rganib chiqib, mana unda qaror keldim. Siz xorazmlik qizni boshingizga ortib yurmang. Bu tashvishni qo'ying. Xo'sh. Mana, Dilbar uylaning. Fokinoy bo'ladi. Butun mahallani uyushtirib, kvenjam ustida tashlaydi. Ikki o'g'il umringizdan oxirgacha kven o'ynay yurasizlar. Mabodo oyimga bosh maslahatchi emasmisan? Assalomu alaykum, Xivaga. O'tiring. Tumar ko'zlar shaqlarana. Tumar ko'zlar shaqlarana. Masharif. Keldingizmi? Ha. Sonmasin yoshlik o'tib. Ko'chamdan turgin o'tib. Vaqtingdan baxtim. Meni kechiring. O'shanda siz hammadan ajratib ololmadim. Sizsiz bu dunyoda okeyde yaşadım. Benim bu dünyada yaxşı yaşamaq. Masharif aka, biz baxtsiz bo'ldik. Endi 2 yoshni bebaxt qilmang. Akmal meni jiyanim. Bu og'ir ish. Buni iloji yo'q.
Assalomu alaykum, domla. Va alaykum assalom. Nima yangiliklar, Komalaxon? Domla, xush xabar. Rana Otajonovani magistraturada o'qishini davom ettirish to'g'risida Amerikadan faks oldik. Xo'sh. Juda ham yaxshi. Alo, Masharboy. Alo. Ya, salom alaykum. Qanaqa xush xabar? Amerikaga? Ha, yaxshi. Hop, hop. Nabay. Ahmadlu, qalaysan? Yaxshimisan? Nima yangilik? O'g'il ko'rdingmi? Nima? Nima? Akmal Amerikaga o'tibdimi? Ha! Tabriklab qo'y, o'p qo'ygin. Xo'p, xo'p, xo'p. Menga qara, Matluba. Borishimga bir cho'qim oshib qo'y. Xo'p, rahmat, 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 Matlu, rahmat, xo'p. Dilbar? Xayrlashyam demaysan, ha? Men senga qo'ng'iroq qildim, Dilbar. Telefoni ishlamadi. Mana bu suratingni olib qo'y. Men uni kitob orasida saqlardim. Kechalar uxlashimdan oldin to'yib-to'yib qarab olardim. Endi uni sevgilingga ber. Dilbar, bilasanmi? Menga qara, sen meni eng yaxshi do'stimsan-ku axir, Dilbar. Yaxshi qol. Xayr. Oğlum. Yaxshi bo'lsin. Yo'l bersin. Voy dadasi. Hey. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xat yozib turgin. Qo'ng'iroq qilgin, xo'pmi? Qayerdiligini aytsang, o'zi xat yozadi senga, xo'pmi? Xolajon, Rano jaman bo'p ekanmi? Yaxshi yetib oldi. Omon bo'l. Meni qara, Masharibjon. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi, jo'ra. Keling, jomadoningizni menga bering. Rahmat. Xolajon, ha, Baxtiyorjon. Baribir biz aytganimiz bo'ldi. Pasport izingizda? Ha, yonimda. Menga bering. Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Bo'lmasa yo'q. Excuse me, sir. Can you change our places, please?
It's not problem. Okay. Thank you very much. Thank you, sir. Good luck. Gel görüşüp duramız selam.